Ko'pchilik tomoshabinlarning talablariga muvofiq yana shular ijrosida Xorazm lazgisi raqsida ijro etadi yana solistka raqqosamiz Feruzaxon Solihova. Yenem bir yine aman Meni yaklı uçum her dem Güzeller közü kaşiden Kulur begane aklımdan Külüp her bir karaşiden Jahon ayvonida Jahon ayvonida gul iftixor etsa chiroyiga qilur begona aqlimdan ko'rib 17 yoshida yaramonam namon Ishrol ko'rindi, yangi hinol ko'rindi, so'nlar bol ko'rindi, bir oy jamol ko'rindi, so'nlar bol ko'rindi, san'atda soz, ohmucha oz, bir ishqonam, ko'nglimni yozdasgi Jamol ko'rindi, musli shamol ko'rindi, sana qasam. Allohga qolsin, bir ishqonam. Bundan niyoz azizim. Ah, ah, ah.